Proktolog shifokor Shermuhammad akaga bag'ishlanadi. Kasbiy mahoratini ham insoniy fazilatlarni ulug'lovchi Shermuhammad akaga she'rni qanday o'qishni bilmayman. Balki to'g'ri o'qirman, balki noto'g'ri intonatsiyasini ham, lekin harakat qilaman yaxshi o'qishga. Dard kelganda odamzod goho bo'lar parishon. Sizga kelar ishonchla izlab malham va imkon. Nozik soha ustasi, qalbi daryo, niyati oq, Shermuhammad akamiz dardga qarshi bir mayoq. Ismingizda she'r haybati, ishingizda shifo bor. Siz bor joyda bemorning ko'ngli bo'lar baxtiyor. Uyat, qo'rquv chekinar, botinadi har bir til. Chunki sizda samimiyat, sizda bordir pokiza dil. Oltin qo'llar mo'jiza, har bir qadam intizom. Sizga rahmat aytadi hatto notanish avom. Stigmani parchalab berdingiz xalqqa darmon. Sizdek mard shifokorlar millat uchun katta shon. Goh hazilla, goh jiddiy dardni quvib solasiz. Bemorlarning qalbidan chuqur joy ham olasiz. Shermuhammad shifo yo'li, ilmning bir cho'qqisi. Sizsiz o'zbek tibbiyotining eng yorqin bir nuqtasi. Umringizga baraka, taningiz bo'lsin omon. Doim shunday bo'ling siz, dardi borga qahramon. Ehtiromla siz tomon duodadir ko'p ko'ngil. Ishingizda zafarlar bo'lsin yo'llar doim gul. Tamom. Aka, rahmat sizga.